Farzandlar o'stirgan niyatlari oq. Bir umr mehnatda qo'llari qadoq. 60 ga kirmasdan sochlari oppoq. Otangni sevmasang, kimni sevasan? Barcha bolalarin birdayin sevgan. Saharda non yopib, sochlari kuygan. Yeb turgan oshini senga yedirgan onangni sevmasang kimni sevasan? Ertadan kechgacha g'imirlab yurgan 40 bitta jonini senga baxsh etgan borimi yo'g'imi qanoat etgan yoringni sevmasang kimni sevasan? Charchab kelganingda assalom degan. Yuzin chimchilasang piqirlab kulgan. Ko'rmasang 3 kunda tushunga kirgan. Bolangni sevmasang kimni sevasan? Qishda ham ishkomida uzum osilgan. Yozda kulchalari tandirsiz pishgan. Ey mo'min, egamning nazari tushgan shu yurtni sevmasang neni sevasan? Aziz insonlarga o'xshab bizni hajlarga olib borishlik nasib qilsin deb chiroyli niyat qilib yurardim. Ustoz shoirimiz Botirjon Ergashevni qalamlariga mansub hamma farzandlar ota-onalarini hajlarga olib borishlik nasib qilsin deb ko'p-ko'p bermoqchiman. Aytqanday o'g'ilman so'zda tur
bilmasam ayt kimdan sorayin senden sormasam ayt qanday o'g'ilman so'zda atilmasam roziman tarjimani tutmasam hajga olib borayin ota onam roziman tarjimani tutmasam hajga olib borayin ota onam sening bag'ring erur bepoyon bag'ir bandam deb bizlarni baytingga chaqir labbayka deb yig'lab aytib ol takbir hajga olib borayin ota onam labbayka deb yig'lab aytib ol takbir hajga olib borayin ota onam armonlar domida bo'lmayin g'arib tushdi panohlarim bormoqda armonlar domida bo'lmayin g'arib tushdi panohlarim bormoqda botir o'g'il bo'lib boshda ko'tarib hajga olib borayin ota onam yaxshi o'g'il bo'lib boshda ko'tarib hajga olib borayin ota onam hajga olib borayin ota onam hajga olib borayin ota onam